belirlengen meyordan 50% miqdori da, ya'ni jami 37 ta belirlengen bo'lsa, demek siz buni yana 20 ta yo'lovchi bilan harakatlanishingiz kerak, to'g'rimi? Hozir bu yerda nechta? 6 ta, 10 ta, 16 ta, 20 ta. Ya'ni 37 ta ham o'zingizni meyoringizdan ham ortiq ekan o'z odamimiz aslida. Bu temani studentlar qaytayapti, bu bozorchilar bugun. Yo, to'g'ri, tushunyapmiz. Shuning uchun bizning vazifamiz ogohlantirish, sizlarni xushchilikka chaqirish. Avtomashinangizni davlat raqam belgisini mana qaytib qo'yamiz. Keyingi safar o'tayotganingizda yana xuddi shunaqa talablarni bajarmagan holda yo'lovchi olib ketayotgan bo'lsangiz, unda majbur bo'lamiz chora ko'rishga. Tushunarlimi? Hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, karantin qoidalari kuchaytirildi. Shu sababdan jamoat joylarida albatta tibbiy niqoblar taqish, ijtimoiy masofa saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish va antiseptik vositalardan foydalanish tadbirlarining nazorati kuchaytirildi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi. Hammalardan iltimos qilib qolamiz, jamoat transportiga chiqqaninglarda, tushayotganingizda dezinfeksiya qilinglar, qo'lingizni, kiyimingizni, uyga kirayotganda. Bu jamoat transporti sizdan tashqari yana har xil odam chiqqan bo'lishi mumkin, kasallikka chalingan odam chiqqan bo'lishi mumkin. Kasallik aniqlanish holatlari bo'lyapti. Andijonda ham, Farg'onada ham, respublikamiz hamma joylarda. Shuning uchun yo'lovchi tashuvchi transport vositalari belgilangan sig'imidan 50% miqdorda yo'lovchi tashishga ruxsat berilyapti.